Akalar, mana shu ena bola qo'ylarimiz sotiladi. Bolasi qo'chqar. Bolasi shu bir 15 kunlik bo'ldi. O'tlar deb turibdi mana. Onasi ikki tish. Endi chiqardi ikki tish. Bolasi qo'chqar. Narxi 7 million so'm. Vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Доставка sini qilib beramiz. Ozgina o'tib beradigan joyi bor. Kimga kerak bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'ylarimiz o'tlar yeb turibdi, yeyishlari yaxshi. Mana bolasi qo'chqar, uzun, yaxshi nimasi. Mana yurganini ko'rsatdi, yurgan holatda mana ko'ringlar. Buni otasi ham katta qo'y bo'lgan shekilli, mana uzun katta tug'ilgan. Telefon nomer qo'yamiz, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Shahrixon tumani, Andijon viloyati Shahrixon tumani Taxta bozori yonida. Telefon nomeri qo'yamiz, akalar, aloqaga chiqaverasizlar.